بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilsin. Qalblarimizda qilayotgan amallarimiz uchun ixlos o'zi sobit qilsin. Tillarimizdan faqat haqni joriy qilsin. Adashishlikdan, qoqilishlikdan, riyo, sum'a, ujubdan barchalarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi muhofaza qilsin. Mulohazalar to'g'risida biroz ba'zi voqealar, hodisalar borasida mulohazalarim ham bor. Inshaalloh suhbat davomida gaplashamiz. Telegram kanalimizga bir savol kelib tushgan. Inson bolasi degan profildan. Bu savol biroz bu ham mulohazaga tortadigan savollardan. O'qib beraman va bunga biroz kengroq to'xtalishga harakat qilamiz. Savol: Assalomu alaykum. Savolim mazmuni qisqacha qilaman. Inson hayotida tarbiya birinchi o'ringa qo'yamiz. Xoh u islomiy bo'lsin, xoh boshqa yo'llar bo'lsin. Insonning qonida avlodidan meros qolgan gen xromosomalar bor. Bu gen xromosomalar insonni o'ziga bo'yin sindirib keladi. Bu ko'p yillardan beri isbotini topib kelgan inkor qilib bo'lmas jarayon. Fakt. Aytingchi, islom bu haqda nima deydi? Qazisan, qartasan, asli zotingga tortasan. Bu maqol ming yillar elakdan o'tib toblanib shakliga kirgan maqol. Bunga o'xshash maqol hodisalarni ko'plab misollar keltirish mumkin. Oldindan rahmat, ogohlantiraman, lekin savolni orqasidan savol tug'ilishi tabiiy. Shuning uchun kengroq batafsil tushuntirsangiz, yomon genni kim yaratgan? Yomon gen yaralishida insonning aybi yo'q-ku, deyaptilar. Bu savolda bir necha nuqtalar bor, ularni oydinlashtirish kerak. Ya'ni savol berayotgan inson avvalo ba'zi narsalarda o'sha bizning suhbatlarimizni eshitib kelayotgan odamlarda fikriy ma'noda tushunchalar bor. O'sha tushunchalardan bittasida bu akamiz yoki ukamiz aylanib turibdilar. Bu nima? A priori. Kant nazariyasida a priori degan narsa bor. U nima? Odamlar shunday bir formulalarni o'zi asli surishtirilmagan, ko'pchilik tomonidan takror-takror aytilaverganligi uchun odamlar buni haq deb ishonib qolgan. Asli tekshirsangiz, asli tagida haqiqat emas, botil tushunchalari yotgan teoriyalarni a priori deyiladi. Ya'ni siz bir fikrni shakllantirarkansiz, bir xulosaning binosiga harakat qilarkansiz, o'sha fikrni bino qilishdan oldin asos sifatida suyanayotgan daliliningiz, ya'ni bizni o'zbek tilida demak deb boshlanadigan gapdan oldingi dalilni asosga suyantirishimiz kerak. Asl haqiqat nima o'sha gapda? O'sha maqolda haqiqat bormi? Haqiqat bo'lsa qaysi doirada, qaysi darichadan tikilganda haqiqat? Bularni aniqlashtirish kerak. Bu profildagi birodarimiz inson geni to'g'risida gapiryaptilar. Gen, inson xromosomalari, inson jismida, uning DNKsida shakllangan asl insonni tabiatini, qiziqqonligi, sovuqqonligi, aqlliligi, soddaligiga urg'u beradigan tabiiy resurs jarayonlarni bu kishi mutlaq insonning o'zini xromosomalariga oid. Bu nasldan naslga o'tadi-ku. Nima uchun bu narsalar insonni noto'g'ri axloqiga javobgar qiladi odamni degan savolda biroz mavzuni boshqa tomonga burib ketyaptilar. O'zlari bilmayaptilar balki. Chunki insonning shakllanishi mumkin bo'lgan axloqi bu
kasbiy axloq deyiladi islomda. U kasb bilan hosil qilinadigan axloq. Lekin insonning siyrati, xulqi, yaratilish, xaliqati, jibillasi Alloh subhanahu va taolo tomonidan yaratiladi. O'sha insonning nasli, nasabi, uning tabiatiga tegishli bo'lgan jarayonlari insonning zotiga, avlodiga tortadi, ajdodiga tortadi. Bu uning xilqati deyiladi. Insonning fitrati bor, insonning kasbiy xulqi bor, keyinchalik hosil bo'ladigan. Bu ikkitasini alohida narsa ekanligini biz isbotlashimiz kerak. Ya'ni qazisan, qartasan, asl zotingga tortasan degan maqol ming yillardan beri elakdan o'tib kelayotgan maqol deyish apriori bu. Ming yil emas, 10,000 yildan beri elakdan o'tmaydimi? Shar'iy nuqtai nazardan asoslariga suyanmasakan, bu maqomni biz mutlaq qonun sifatida qabul qilishlikka majburmasmiz. Illa mayli, xo'p, shu maqol ham to'g'ri-ku, bunga nima deymiz desa, biz aytamizki, ha, islomda bor bu gap. Insonning qoni, insonning xromosomalari, DNK, ya'ni kopirovka sifatida DNKning o'zidan keyingi avlodga tashuvchanligi jihatidan inson tabiati ota-onalariga, avlod ajdodlariga tortishligida shubha yo'q. Hadis shariflar bor bunda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyat bor. U zot sharif aytadilarki, insonning tabiati o'zgarmaydi deydilar. Bir tog' bir joydan ikkinchi joyga ko'chibdi desa, ishoninglar. Tog' ko'chishi mumkin. Lekin insonning tabiati o'zgaribdi desa, ishonmanglar deganlar. Inson tabiatiga baribir qaytadi deganlar. Bu nima? Bu tabiat bu. Bu xulq emas bu. Tabiat insonning yaratilishligi, jibillasi, Alloh subhanahu va taolo uni qanday qilib yaratgan bo'lsa, o'sha suratdagi uning yaratilish tabiati. Bunga nima kiradi? Jahldorligi, qoni qaynagan bo'lishligi, kam gapligi, misol uchun yumshoq tabiatliligi, tezligi, bunga o'xshagan narsalar kiradi. Inson badjahl, ajdodida badjahl bo'lsa, bu ham badjahl bo'lishligi, ajdodidan tabiat sifatida o'tishligi shariatda bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning yuqorida aytgan hadisi shariflaridagi ishora shu. Lekin shariat nimaga kelgan unda? Insonni badjahl qilib Alloh subhanahu va taolo yaratgan bo'lsa, nima uchun badjahl inson qiyomatda shu jahl oqibatida badjahlligi bilan noto'g'ri xulqlarni amalga oshirsa, nima uchun javobgar bo'ladi degan savolga yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning boshqa hadislari javob beradi. Bu qaysi hadis? Kullu mavludin yuladu ala tilkal fitrati. Yoki boshqa bir hadis rivoyatda alal fitrati. Fa abawahu yuhawidanahu aw yunassiranahu aw yumajjisanahu deganlar. Inson bolasining har bittasi toza fitrat bilan, toza tabiat bilan tug'iladi. Faqat undan keyin uning ota-onasi muhit, sharoit, voqealikka ko'ra o'zi yashagan jamiyatning ya'ni usullariga ko'ra yo uni nasroniy qiladi, yoki yahudiy qiladi, yoki majusiy qiladi deganlar. Ikkita hadis. Bitta hadisda aytibdilarki, inson tabiati o'zgarmaydi deyaptilar. Bitta hadisda ota-onasi uni yo yahudiy yoki nasroniy va yoki majusiy qiladi deyaptilar. Bu ikkita hadis nimaga dalolat qiladi? Bitta zotdan, ilohiy vahiy bilan quvvatlanayotgan payg'ambardek zotdan chiqayotgan gap. Bu gapning bir-biriga zidligi bormi desa ulamolar yo'q. Bu gapda zidlik yo'q. Ikkita obyekt haqida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikki xil tashxis aytibdilar. Birinchi obyekt insonning tabiati. U Alloh tomonidan yaratiladigan tabiat. Badjahl qilib yaratilgan bo'lsa, undan muloyimlik kutilmaydi, u badjahl bo'ladi. Lekin uning badjahlligi nimaga ko'ra badjahllik qilishligini ikkinchi hadis sharhlab beradi. Ikkinchi obyekt insonning kasbiy xulqiga tegishli.
İnsan tuğulup özünün cemiyeti de yaşarken Yahudiler tarbiye kılsa Yahudi bulup, Nasraniler tarbiye kılsa Nasrani bulup, Mecusiler tarbiye kılsa Mecusi bulup geçişlik ihtimali var. Şunun için insanlarını saf tabiat bilen İslam mizanları, asasları göre tarbiye kılış gerekliliğine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye kılı yaptılar. Şunda ne mekep çıkadı? Bazı adam hakikatini kursa, yumuşaklık bilen, mülayimlik bilen, özünün ecdatlarından ungu ötken gen, kromosomalar asası da uşa hakını hak deyip, batınını batıl değişlikte yumuşak üslup telleydi. Telleşlikke büyürüledi şeriyette. Kesbi hulk bu. Lekin daccahil bugün bazı adamlar singere yumuşak tabiyetmez, katkı kullak tabiyet bugün dağalrak ecdatlardan keliyetken avlatlarda hakını kurganda uşa zahatı keskin münasebet kılış, batınını kurganda uşa zahatı ungen özünün münasebetini keskin bildiriş, bu onun tabiyetine ait boladı. O tabiyetten mesul bu meydi adam. O uşa hak bilen batılıge münasebetinden mesul boladı. Hazreti Umar radıyallahu anhu aytardılar ki, menin cahiliyetteki uşa Umarligim Umar degenler. Umar, cahiliyetteki Umar bugün. Fakat imange kegelleri denkiyin, o kişinin tabiyatları, kattık tabiyatları yumuşak bubkamegen. Aksince kattık ve uşa keskin tabiyatları adalet tepesindeki mizan üstüge kurulgen. Umar'ını özgertirgen narsa şeriyetinin kesbi mizanı. Şer'i asaslar Hazreti Umar'ını adaletli İslam ümmetinin en peşva Umar'larından birge eylendirgen. İslam bana şu noktayı nazardan insanga baha beredi. Bitti makalını uçlap, min yıldan beri bunu galvırdan utkızıp keli yapmaz deyip onu üstüge demek degen cümleni kurdurup eydi. İslam ümmetinin, insan zatının kesbi ahlakıge büyürük kıladı. Baccahil bulsan baccahil bul. Kattık kul bulsan kattık kul bul. Lekin adaletli bul. Sen nahaklığını körgende çidemeyi ket edigen tabiatli insan buluşun mümkün. Bunu hiç kimsen yumuşak bul demeydi. Lekin sen nahaklıkke yumuşak bulmayın. Hakını körgende hak egelerine nispeten kattık kulluk kılmayın. Şer'i asaslarga nispeten uşasan özeyini tabiatini kesbi hulk bilen bezegin deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oynaga karab aks, insan aksini kurgende kanday dua okuş gerekliğini bizge talim bergeller ümmet olarak. Neme deyimiz? Allahümme hassin huluki keme hassanta halki degenler. İnsanın hulki ve halkiyeti var. Eparvardigara menin hılkatımını, körünüşümünü, yaratılışımını güzel kılgenindik, hulkumunu hem güzel kıl deyip dua kılıçlığını örgütgenler. Bana şu duada hem insanın hılkatı bilen hulku arası da özara birbirinden alahidelik varlığı bilinedir. Araplarda atıf degen narsa var. Yani Arap etimolojisi de vav atfiyesi var. Vav atfiye va degen kelimeden keyin keledigen narsa mugayarani bildiradi. Yani avvalgisi emas, boshqa narsa degani. Allohumma hassin xuluqi kama hassanta xalqi. Bu yerda vav yo'q ekan, lekin xuluq bilan xalqning alohida ekanligini bilyapmiz biz. Insonning xalqi, yaratilishi tabiati bu. Yumshoq bo'lishi mumkin, og'ir bosiq bo'lishi mumkin, tezov bo'lishi mumkin, jahldor bo'lishi mumkin. Bu insanın hulku, halkı, yaratılış asası bu. Lekin onun vakiyelerde bölgen münasebeti de onun kesbi hulku rol oynaydı. Batılığa nispeten münasebeti, hakka nispeten münasebeti, batıl nime, hak nime, onu örgenişke bölgen münasebeti. Bunlarını örgenip ilim asası da keyin o hulkuya göre yani münasebet bildirişi, mülahaza yürütüşlüğü talep kılınadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir mübarek hadisleri de sahabe-i kiramlarga aytganlar ki, sizlerinin cahiliyetteki yakşinler İslam'dan keyin ham yakşisizler degenler.
Cahiliyetteki adamın hem tabiyeti, mesela deyilik, bazı tabiyet, bazı tabiyetten göre afzal buluşu mümkün. Bu hakta hadisler var. Mesela tizol adamdan göre ağır basık adamını Peygamber aleyhissalatu vesselam alahıda imtiyaz bile mahta gelirler. Sende peygamberlerinin sıfatlarından bulgen sıfat varken hep bir sahabeyi kiramını mahta gelirler. Yani uşa ağır basıklıkını mahta gelirler. Lekin onu ham bunu ham o'z o'rnida islomga xizmat qilishligiga harakat qilishlikka buyurganlar. Badr g'azotida asirga tushgan asirlar to'g'risida munosabat sifatida sahobalardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam maslahat so'radi. Maslahat sahoba ikromlardan asirlarni nima qilamiz? Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytdilarki, bularni biz o'zi hozirgi kunda biroz zayıfmiz, yani maddi tamamdan ham, başka tamamdan ham. Bularga zimmesige, boyniga fidye koyaydik. Bular bizge pul tolasin, asırları evazige. Pulu yokları, ümmet bizni, Müslüman balalarımızdan 10 tasige sabak, hat, savat uğrayatsın. Şunu evazige azat kılaydik degenler. Hazreti Abu Bakır'nin tabiyyatları, hılqi, halqi, fitratlariga ko'ra yumshoq odam bo'lganlar. O'sha yumshoqlikdan kelib chiqib, asir tushgan odamlarni qatl qilmaslik uchun ularning evaziga fidya pul olaylik deb payg'ambar alayhisalotu vasallamga maslahat berganlar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu dan so'raganlarida Umar radhiyallohu anhu aytganlarki, islomning shonini, quvvatini, sharafini, izzatini mushriklarga bildirib qo'yaylik. Asr tushganlarning hammasini qatl qilaylik deganlar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Abu Bakrning ham tavsiyalarini, Hazrat Umarning ham tavsiyalarini baholab, siz Musoga o'xshaysiz, siz birodarim Ibrohimga o'xshaysiz deb ularning tavsiyalarini maqtasalarda o'zlari tabiatan Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu'nun tavsiyelerine yürgenler. Badr gazatıda asır düşkenlerine fidye talepli genler. Keyin ayet nazıl düşken, nazıl bugün. Ayet kerimede Allah subhanahu wa ta'ala eğer sizlerinin kaderinler aldığından ötmegendi idi, bu lemestet humul azab, sizlerine azab üşlegen bulardı. Sizlarga azob kelgan bo'lardi, lekin Alloh taolo sizlarni kechirdi deb Hazrati Umarning tavsiyalari ma'qul ekanligini quvvatlab oyat nozil bo'ldi. Yuqorida aytganimizdek, payg'ambar alayhissalotu vasallam tabiat, xilqat tomonida yumshoq, og'ir bosiq odamlarni maqtaganlar, lekin ba'zi o'rinlarda islomning izzati uchun qattiqqo'l, keskin fikrlik qiladigan ishini dangal qilib qo'yadigan odamlarni ham manfaati, foydasi islom uchun ko'p ekanligiga oyatlar, dalolatlar bor. Demak, uni biz bilmaymiz. Alloh subhanahu va taolo inson zotini o'shan uchun turli tuman qilib yaratgan. Biri undoq, biri bundoq yaratgan. U xilqatdan inson javobgar bo'lmaydi. Masalan, ba'zi ulamolarimiz yumshoq bo'lsa, ular u yumshoqliklari tabiatlari sifatida mas'uliyatlari shu yumshoqliklari sifatidan so'raladi. Ba'zi ulamolarimizda bu narsa tarixda ham, masalan Ibn Taymiyaga o'xshagan ulamolarning ilm borasi, saviyya borasi boshqa ulamolarimizga solishtirsangiz, birdan ikkinchisi ortiq emas. Lekin tabiatlarida farq bor. Ba'zi ulamolarimizning tabiatlari jamiyatni tamomila oyoqqa turib ketishligiga, jamiyatni tamomila inqirozdan chiqib ketishligiga sabab bo'lgan. O'sha sabab insonlarning tabiatlarida haqiqatga bo'lgan munosabatlarida baholangan. Bu narsalarga biz e'tibor berishimiz kerak. Demak, umumiy ma'noda shu. Inson ajdodlaridan, ya'ni o'zidan oldingi o'tgan sulb, ya'ni nasab ma'nosidagi ajdodlaridan tabiatni meros qilib olishi mumkin. Bugungi kunda til bilan aytganda xromosomalarga joylangan DNKning kodları bilen insandaki fiil atı...
Demak, o'sha insondagi tabiat ajdodlardan o'tishi mumkin DNK orqali. Lekin o'sha inson tabiatlari kasbiy xulqga, inson o'rganishi kerak bo'lgan odobga, axloqqa tegishli buyruqlar, qaytariqlar, qilish kerak bo'lgan, qilmaslik kerak bo'lgan ilmiy asoslarga mas'ul bo'ladi. Shariat o'sha ilmiy asoslarni keltirgan. Insonlarning tabiatlarini o'zgartirgani kelmagan shariat. Balki insonlarning xulqlarini kamolotga yetkazishlik uchun kelgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarda aytadilarki, "Bu'ithtu li utammima makarimal axloq" dedilar. Men mukarram bo'lgan, ya'ni yuksak axloqlarni kamolotga yetkazish uchun keldim deganlar. Xulqlarni, kasbiy xulqlar bor edi o'zi. Insonlar bu yer kurrasida yashar ekan, ularda xulqlar bor edi. O'sha xulqlarning yuksak cho'qqisini Nabiy sallallohu alayhi vasallam ko'rsatgani kelganlar. Yana bir hadisda aytadilarki, payg'ambarlarning misoli, payg'ambarlarning barchalarining otalari bir, ya'ni aqida, Allohning yakka deb e'tiqod qilishlik da'vatida payg'ambarlarning risolatlari bir. Bir xil gapni gapirib kelishgan. Lekin onalari har xil degani, onalari shar'iy nuqtai nazardan har xil. Shar'iy nuqtai nazardan. Shariatlari har xil, ya'ni ba'zilariga ba'zi shariatlar joriy bo'lgan, ba'zilarida yengilroq, ba'zilarida og'irroq, ba'zilari o'zlarining qavmlariga shariat keltirgan, ba'zilari katta millatga, yana ba'zilari alohida bir xalq uchun kelgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam butun insoniyat uchun kelganlar. Bular farqli. Nabiy alayhi salatu vasallam aytadilarki, bir bino bor. U bino nihoyatda mukammal qurilgan. Faqat bir joyda bir g'ishlik joy qolgan. Odamlar binoga tikilib, bu bino juda ajoyib, go'zal bo'pti-yu, mana shu joyiga bitta g'ish kam ekan, deydi. O'sha g'ish manman deganlar. O'sha islomning asl binosining kamoloti Nabiy sallallohu alayhi vasallamning kelishlari bilan ya'ni asl zirvaga, asl cho'qqisiga erishgan. Bu narsa biz islom shariat nuqtai nazaridan bilib qo'yishimiz, o'rganib qo'yishimiz kerak bo'lgan narsa. Birodarimizning islom inson bolasi degan profildan savol beryaptilar. Savollarida o'sha apriori bo'lgan tushunchalarni hammasini qaytadan taftish qilishingiz kerak. O'rganib qaytadan ochib ko'rishingiz kerak. Biz faqat maqollar ustiga yashaydigan ummat emasmiz. Islom ummatining amal qilishligi uchun mukammal bo'lgan dasturi Qur'oni Karim bor va o'sha mukammal dasturning sharhi bo'lgan hadisi sharif bor va o'sha mukammal dasturning hayotdagi yorqin tajribaviy yashagan ummati bor, salaf ummat. Bulardan o'rganib, shular asosida biz hayotimizni demaklarini bino qilishimiz kerak. Demak degan gapimizning orqasida yo oyat turish kerak, yoki hadis sharif turish kerak, yoki oyat va hadisi shariflarning fahmi, salaf ummatning tushunchasi turish kerak. O'zimizdan o'zimiz bu palonchi undoq, pistonchi mundoq deb ketaverishligimiz yoki o'zimizdan o'zimiz o'sha xromosomalar fakt degan ba'zi nisbiy ilmlarga suyanib olib, asl xilq, asl xulqni inkor qilmasligimiz kerak. Biz musulmon ummati o'laroq kimlarningdir taklif tavsiyalariga muhtoj emasmiz. Islom ummatining dastur sifatida amal qilib dunyoda ham saodat topishlikka, oxiratda ham najot topishligiga yetarli dasturimiz bor. Bu narsalarga biz e'tiborimizni yaxshi qaratishimiz kerak. Demak, xulosa shu. Qazisan, qartasan, asl zotingga tortasan degan maqoldagi yagona haqiqat insonning tabiatiga bog'liq. Avlod ajdodlarga o'tadigan, tabiatga bog'liq bo'lgan xilqat, yaratilish, rangi qora bo'lishligi, oq bo'lishligi, ko'zini ko'k bo'lishligi, jahldor bo'lishligi, quvvatli, zaif, bunga o'xshagan holatlar, bo'ydor, bo'yi past bo'lishligi, vaziyatlar bu o'sha qazisan, qartasan, asl zotingga tortasanga bog'liq bu.
Lekin kasbiy bo'lgan inson xulqi bilan o'rganib, ilm o'rganib, odob o'rganib, yaxshi odamlarga qo'shilib, o'zi dunyoda hosil qiladigan, tashkil qiladigan xulqlar inson zimmasiga yuklangan xulqlar, bu ilm asosida, payg'ambardan meros sifatida qolgan manba asosida shakllanishi kerak. Bu narsalarga biz o'zimizdan o'zimiz shaxsiy apriorilarimiz bilan hukm, ya'ni baho bermasligimiz kerak. Asl bahoni shar'iy nuqtai nazardan keltirib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, person degan profildan bir birodarimiz aytibdilar. Assalomu alaykum. Shakirov Muslimdan savol. Odam bolasida biriktirilgan farishtalardan boshqa yana kimdir yoki jinlar toifasiga o'xshash nimadir bo'ladimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yonlaridagi kimlarini musulmon bo'lganini aytganlar. Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalom qissalarini bilamiz. Shu qissaga ko'ra Xizr alayhissalom bir bolani o'ldiradilar. Musa alayhissalom sababini so'raganlarida katta bo'lganda ko'p azor yetkazishini aytganlar. Savol shundan iboratki, shu bola hali hech kimga azor bermay turib, o'lgani uchun savol javobi qanday bo'ladi? Xizr alayhissalom uchun deyaptilar. Birinchi savol, ovoz pastlik qilyaptimi? Yaqinroq o'tirayman. Ha, yaxshi eshitilyapti. Ba'zilari o'sha mikrofonni sal pastroq shekilli. Xo'p. Birinchi savol, inson zotida kiroman katibindan tashqari farishtalar yoki uning yonida muvakkal qilingan, vakil qilingan yana nimadirlar bormi deb so'rayaptilar. Hadis shariflarini umumiy xulosalarini o'rganib chiqsak, o'sha ikkita kiroman katibindan tashqari ham farishtalar, yana ba'zi o'rinlarda jin toifalaridan vakil qilingan toifalar borligiga ham dalillar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir hadis shariflarida har biringlarda jindan bir vakil bor deganlarida sizda hammi ya Allohning rasuli deb so'rashgan. Shunda Nabiy sollallohu alayhi va sallam menda ham shundayi bor, faqat uni musulmon qildi Alloh taolo. Musulmonligi sababli menga Alloh taolo buning yordamchi qildi deganlar. Va undan tashqari muhofazakor farishtalar ham bor. Insonni muhofaza qilib yuradigan. Turli balolardan, turli vaziyatlardan himoya qilib turishi mumkin bo'lgan farishtalar ham bor. Va har bir kalimamizni, og'zimizdan chiqayotgan har bir tovushni yozib turadigan farishtalar bor. Farishtalar ham bor. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد هیچ بر لفظ قول کلمه کی og'zingizdan bir kalima otilib chiqmaydiki illa uni kuzatib turuvchi raqib bor. Raqib bu muroqaba qilib turadigan, kuzatib turadigan, siz nima gapirsangiz o'sha zahoti yozib turishlik bilan vakil bo'lgan, muvakkal bo'lgan farishtalar bor. Yana talabi ilm bo'lgan farish musulmonlarning oyoqlari ostiga qanotini yozib turadigan farishtalar bor. Talabi ilm bo'lsangiz, shu oyog'ingizni tagiga qanotini yozib turadigan farishtalar bor. Kechqurun uxlashingizdan oldin oyatal kursiyni o'qib yotsangiz, ertalab tongga qadar sizni muhofaza qiladigan alohida farishtalar bor. Insonning har bir rizqini kafili bo'lgan farishtalar bor. Insonning har bir nafasi uchun vakil bo'lgan farishtalar bor. Demak, bu ma'noda biz faqatgina ikkita farishta bilan yuribmiz degan gap yo'q. Faqat bu o'rinda inson o'sha farishtalarni ozor qilib qo'yadigan narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Nabiy sollallohu alayhi va sallam kim
Allohga va uning rasuliga oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, fal yukrim doifahu dedilar. Ya'ni mehmonini hurmat qilsin dedilar. Yoki fal yukrim jarahu dedilar. Ya'ni qo'shnisini hurmat qilsin dedilar. Qo'shnisiga azor bermasin dedilar. Mana shu hadislarni sharhlagan ulamolar qo'shni kim degan savolga moddiy ma'noda devor qo'shningiz, maktabda bitta pardada o'tirgan qo'shningiz, ya'ni safarda yoningizda ketayotgan qo'shnilarni sanashdan keyin farishtalarni ham siz bizning qo'shnimiz, siz bizning mehmonimiz ekanligiga alohida urg'u berganlari bor. Ularga ham azor bermaslik, ularni ham hurmatini saqlashlik musulmon insonning go'zal axloqlaridan hisoblanadi. Misol uchun hojatga kirib ketayotgan inson o'sha duo o'qib kirib ketar ekan, insonga biriktirilgan farishtalar hojatxonaning tashqarisida qolishligi to'g'risida dalillar bor. O'shaning uchun hojatxonada tezda inson o'zini ehtiyojini qondirib chiqib ketish kerak. Boshqa ishlar bilan shug'ullansa, misol uchun hozirgi kunni kun tili bilan aytganda telefonini olib kirib olib hojatxonada turli chatmatlarni gaplashib o'tirsa, farishtalar ozorlanadi. Nimaga ozorlanadi? O'sha yomon xonaga ular ham kirish kerak bo'ladi. Chunki kirib yozish kerak o'sha narsalarni. O'sha yomon xonaga kirganligi uchun azor topadi. Yoki xulqi yomon bo'lgan odamlardan uning farishtalari azorlanadi. Mast qiluvchi ichimlikni ichadiganlardan yoki sassiq bo'lgan bu papiros sigaret chekadiganlardan farishtalar azorlanadi. Bu azorlanishlikdan musulmon odam saqlanish kerak. Qo'shniga azor berishlik ba'zi asarlarda gunohi kabira sifatida yozilgan. Imom Zahabiyning kaboirlarida gunohi kabiralardan sanalgan. Farishtalarga azor berish ham gunohi kabiralardan hisoblanadi. Demak, umumiy xulosa, siz bizlarga vakil qilingan, biriktirilgan farishtalar ham bor, siz bizlarga biriktirilgan jin, shaytonning askarlari bo'lgan jinlardan bo'lgan toifalar ham bor. Biz o'sha insonning ichiga jin kirib oladi, ichida jin kirib opti deb bugungi kunda odamlarning muammolaridan foydalanib, ularning oxirgi chaqa puligacha tortib olayotgan jinkashlarga raddiya berishimiz kerak. U jin toifalari musulmon inson doimiy suratda Allohni zikr qilar ekan, Allohning zikrida bo'lar ekan, u jin toifasining insonga zarari tegmaydi. Doimiy suratda axloqi e'tiqodi butun bo'lib turgan insonga jin toifalari ham axloq sifatida ergashadi. Doimiy Qur'on o'qib yurgan musulmonning yonidagi jinlari ham qori bo'lib qoladi. O'sha Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo ala bi zikrillahi tatma'innul qulub degan. Ogoh bo'ling, Allohni eslash bilan, Allohning zikri bilan qalblar xotirjam bo'ladi degan. Bu jin kirib oldi, jin vasvas qilyapti, jin tekdi degan gaplarning 99% qalb xotirjamligi yo'q odamlarda ro'yobga chiqadi. Aqidasi bo'sh, e'tiqod tushunchasi mukammal emas, bulardagi vasvas kuchayib, qalbida xotirjamlik yo'qoladi. O'sha xotirjamlikni nima qaytarib olib kelar ekan? Allohni zikr qilish. Allohni zikr qilish Allohu akbar, subhanalloh, alhamdulillahning o'ziga bilan kifoya emas. Albatta bu zikr, albatta tilning zikri bu, lekin Allohni zikr qilish degani eslash degani. Alloh harom qilgan narsalardan to'xtagan odamning ham qalbi xotirjam bo'ladi. Alloh buyurgan buyruqlarni amalga oshirayotgan insonning ham qalbi xotirjam bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo fagsilu wujuhakum dedi. Tahorat qilganda yuzingizni yuving dedi. Tahorat qilgan odam Allohning buyrug'ini qilyapman deb Rob jalla va aloni eslasa qalbi xotirjam bo'ladi. Varka'u ma'ar rakiin, ruku qiluvchilar bilan birga ruku qiling dedi. Siz tahoratli bo'lib Allohning rukusiga, sajdaga, ibodatga kirsangiz qalbingiz xotirjam bo'ladi. Bunday Allohning zikri bilan doimiy suratda Rob jalla va aloni eslab yurgan bandaning qalbiga vasvas ancha munchaga kirib kela olmaydi.
Asosiy vasvas o'sha bo'sh o'rinlarni qidiradi. Vasvas jin toifasidan shaytonning askarlari tomonidan bo'ladi. O'sha vasvaslarga ilinmaslikning asosiy qurollaridan biri nima ekan? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allohni zikri bilan qalblar xotirjam bo'ladi. Biz bo'sh o'rin qo'ymasligimiz kerak. Namozni bir mulohaza qilib ko'rganmisiz? Namozda e'tibor bersangiz, umuman bo'sh o'rin yo'q. Qulog'ini Allohu akbar deb qoqib, qo'lni bog'lagandan boshlaysiz zikr faqat. Ya'ni Allohni eslaysiz. Allohu akbar, subhanaka allohumma va bihamdika va tabaraka ismuka va ta'ala jadduka va la ilaha g'ayruk. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Fotiha surasi. Zam sura tugagandan keyin yana Allohu akbar zikr, orqasidan subhana robbiyal a'la, sami'allohu liman hamidah, robbana va lakal hamd, yana Allohu akbar, subhana robbiyal a'la, birinchisi subhana robbiyal azim, sajdada ikkita sajdaning o'rtasida robbi firli varhamni vajburni varzuqni duolari bor. E'tibor beryapsizmi? Namoz shunaqa zikr, insonni tamomiyla Allohni eslashlikka, Rob Jalla va Aloning huzuriga qabuliyat uchun kirgan insonni shakllantiradi. Bu qadar yuksak martaba, bu qadar yuksak ishonch insonga berilgan. Bu qadar katta martabadagi odam jin kirib oldi ichimga, sanda 80 ta jin bor ekan, o'qib chiqarib yuboraman degan safsatavoz odamlarning muammosidan foydalanib, ularni pulini olishlik uchun o'tirgan aferistlarga aldanmaslik kerak. Bormaslik kerak ularni oldiga. Shu qadar qo'lingizda dastur turibdi. Shu qadar Rob Jalla va Aloning huzuriga chiqa olish mumkin bo'lgan maqom o'rin turibdi. Nima qilasiz u jinkashni oldiga borib, uni safsatasiga aldanib, pulingizni berib. Yaqinda diniy idorada bir shunaqa bemorni iltimos qilishdi, ko'rishib, gaplashib ko'ring deb. Gaplashsam 10 oy bo'pti, qizi jin kirib olgan bunga deydi. 4 ta domla bilan gaplashdim, 6 ta imom bilan gaplashdim, 8 ta jinkash bilan gaplashdim, hammasi jin kirgan deyapti, deyapti. Bu imom deganlari ham o'sha norasmiy odamlar imom bo'lib olgan, lekin shunaqa vaziyat. 10 oydan beri biror marta rasmiy ma'nodagi tabib doktorlarga uchramagan. Uchradingizmi doktorga? Buni ruhiy holatini, analizlarini oldingizmi? Qizi 16 yosh, 17 yoshli qiz. Ya'ni qiz bolalarda gormonlar, o'sha xromosomalar o'zgarayotgan payt, yangi gormonlar tug'ilayotgan payt. O'tish davri ya'ni. O'tish davrida ayol kishi bo'lsin, qiz bola bo'lsin, o'g'il bola bo'lsin, ehtiyot bo'linadi. Har doim nimaga? Yangi tabiat, yangi unda o'zgarishlar bo'ladi. Inson o'sha o'zgarishlar davridagi holatda vasvaslarga moyilroq bo'ladi. O'sha o'shandan olib chiqib ketishlik uchun ko'proq uni Allohning zikriga, ibodatga, aqida, ilmlarga yo'naltiriladi. Bularni borib sen vasvas bo'lib qolsan, senda 10 ta anaqa bor, sen bir oy mushuk bo'lar ekan haligi qiz ularni gapi bo'yicha. Faqat mushukcha gaplashyapti, miyov desa miyov deydi, salom desa javob bermaydi. Shunaqa bo'lmagan qiz. Oxiri men tushuntirdim, menga qarang dedim. Islom albatta dam solishlik, Qur'on o'qishlikda manfaat borligini hech kim inkor qilmaydi. Albatta jin toifalari borligiga muammo yo'q, bu bor, aqidamizda bor. Lekin sizni qizingizga kirib olib, uni mushuk qilib qo'yib, u qizingiz tamomila shar'iy takliflardan ozod bo'lib qoladigan vaziyat emas bu. Bir o'ziga kelib qolib, chip-chip chiroyli namozlarni o'qir ekan, roza tutar ekan, ibodatlarni qilar ekan, faqat aqida, e'tiqod tushunchalarida ilm yo'q. O'sha jinkashlarga oboravergan, hali unga dam soldirgan, hali bunga dam soldirgan. Har dam soldirganda har dam soldirganda 400 ming bersa, burnini jiyiryapti ekan dam solayotgan. Shu 400 mingdan qancha berdingiz? Oyiga deydi, shu paloncha pul topardik, hozir buni ham qiyinchilikka tushib qoldik. Mundog'ida, mundog'ida. Endi qiz zaif.
kalsiyisi kam mı desem kam deyipti. İnsanda kalsiy kam bulsa yam, kalsiy kamligi uçun kan aylanışligi süsayadı. Kan aylanış süsaygende insanın miyesige kan var mıydı? Kan barışligi kam aygeni uçun insanın fikirde miyeside defekt yüzeye çıkadı. Bunu uşu turizminge yaş tamam alıp vitaminlerden alıp kızıyızge verin dedim. Ahire kundurdum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin kundu. 10 aydan beri doktorga, tabibga borishlikni inkor qilib, şu jim bor chiqaramiz deb yurgan ekan. Menimcha 50-60 million pul ketgan ular. Lekin o'zgarish yo'q. Borgan sari qiz yo mushuk yo tovuq yo sichqonga aylanib boryapti ularning ko'zida. Demak shu jinlar bor, lekin ular bizni ichimizga kirib bizni boshqarishligi tushunchasi noto'g'ri. Biz to'g'ri muolajaga yurishimiz kerak. Umumiy xulosa shu demak. Bizda faqat ikkita o'ng yelka chap yelkadagi farishtadan boshqa muhofazakor farishtalar ham bor. Masalan la havla va la quvvata illa billahni aytsangiz, o'sha kuni o'sha kalimalardan Alloh subhanahu va taolo sizga farishtalar yasab, sizni haqqingizga istig'for duo aytib turadigan farishtalarni vakil qiladi. Muhafaza qiladigan farishtalar hali yuqorida aytganimizdek talaba ilm bo'lgan. Alloh uchun dinni, shariatni o'rganib, ummat uchun din ilmlarini yetkazaman degan musulmon talabalarning oyoqlari ostiga farishtalar qanotlarini yozadigan vazifa bilan vazifalantiriladi. Bular ham o'sha insonga biriktirilgan farishtalar. Jinlarni ham aytdik, ular ham shu ma'noda biriktiriladi. Xizr alayhissalom to'g'risida ikkinchi savollar ekan. Xizr alayhissalotu vassalomning voqealari sahih Buxoriyda kelgan. İmam Buxoriy rivoyat qiladilar. Musa alayhissalotu vassalom bir joyda suhbat qiladilar. Ilmiy ma'noda da'vat qiladilar qavmlarini. Ilm, shijoat, g'ayrat va o'ta yuksak saviyadagi suhbatdan ta'sirlanib, qavm ichida ba'zilar aytadi: Ey Musa, sizdan ham ko'ra olim odam bormi yer yuzida? Deydi. Sizdan ham oliy ilmda bo'lgan, baland ilmli bo'lgan odam bormi? Deganda Musa alayhissalom o'ylanib qoladilar. Mendan olimi bo'lmasa kerak deydilar. Shunda Alloh subhanahu va taolo shu gaplari uchun Musa alayhissalotu vassalomni itob qiladi. Itob ma'nosi tanbih ma'nosida. Payg'ambarlarning xatolari oddiy insonning xatosi singari gunoh hukmini olmaydi. Ularning xatolari savobning savobliroqini topolmaslikda bo'ladi. Savob ikkalasi ham, u ham to'g'ri, bu ham to'g'ri, faqat to'g'rida savobi ko'proqini topish kerak. Payg'ambarlarning berilgan ruhiy quvvatlari shunga moyil bo'lish kerak. Topolmay qolsa xato deyiladi ularga nisbatan. Shuning uchun hasanatul abror sayyiatul muqarrabin deydi. Allohga muqarrab bo'lgan zotlarning xatolari gunoh deyiladi ularga nisbatan. Bu yaxshi odamlarning ya'ni hasanotlari yaxshi odamlarga nisbatan yaxshi hasanot, yaxshi qilding degan gap muqarrablarga nisbatan xato deyiladi degan ma'noda gaplar. Shunda Alloh subhanahu va taolo Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalotu vassalomni ko'rishlikka sizdan ko'ra olimroq bandam bor deb ko'rsatadi. Va o'sha joyda talaba ilm haqida juda katta hikmatlari bor. Uchta narsa haqida so'ramaslikka kelishib olsalar ham so'rab qo'yadilar. O'sha so'ralganlarning ichidan bittasi faqat alahu qola qataltu nafsan zakiyatan bi g'ayri nafsin ya'ni yer yuzida gunohsiz bo'lgan bir bolani o'ldirasanmi deb so'raganlarida Xizr alayhissalom mana noto'g'ri qildingiz, talabalikka qo'ygan shartga javob bera olmadingiz deb javobini aytadilar. Shunda bu gap Alloh subhanahu va taolo tomonidan vahiy orqali bildirilganligi, bu ilm laduni Alloh huzuridan berilgan ilm ekanligi, u ilmdan Musa alayhi salatu vasallam
xabardor emasliklarini isboti uchun Alloh taolo buni ko'rsatadi. Bu joyda Xizr alayhissalotu vasallam bu ishdan mas'ul emaslar. O'zlaridan o'zlari qilayotganlari yo'q uni. Allohning u kishiga bildirgan ilmi orqali bilyaptilar va shu ilm orqali u bolani o'ldiryaptilar. Uni o'rniga Alloh subhanahu va taolo taqvoda, ibodatda va dunyo oxiratda manfaat bo'lgan farzandni u ota-onalarga berishlikni va'da qilyapti. Bunda Hazir alayhissalotu vasallam mas'ul bo'lmaydilar. Alloh subhanahu va taolo bunda Musa alayhissalotu vasallamning imtihoni uchun bu hodisalarni joriy qilyapti. Asli zohiran shu, u bor haqiqatda bo'lgan hodisaga nisbatan aytilgan. Lekin ba'zi botin tafsir aytadiganlar, bu men quvvatlamasam-da, lekin mavzu siyoqida aytib ketish kerak. U o'ldirilgan boladan murod nafsni o'ldirish. Inson o'zidagi nafsni o'ldirish kerak. Shuni o'ldirsa, o'sha o'zidagi nafsni, ya'ni bu nafs xohishlarini, istaklarini o'ldirishdan bu majoz deb olganlar. Ma'no to'g'ridir, lekin aslida u haqiqiy ma'noda bolani o'ldirgan. Bunga dalil o'sha faqat Qur'onni olamiz biz, hadislarni olmaymiz degan ba'zi qorni orqada joylashgan otarchilar bor. Sunnatni inkor qiladi, payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislarini ertak deydi, Imom Buxoriydek zotlarni ertak cho'plab yurgan chol deb haqorat qiladigan safsatavoz terpila o'zini erkakligiga javob bera olmaydigan sharlatanlar bor. O'sha sharlatanlar ilmiy ma'noda ham bahsga, shar'iy nuqtai nazardan asoslarga umuman ro'baro kela olmaydi. Ro'baro kela olmaydi. U erkakchilikni qo'yavering, erkak emas asli ular. Lekin shariatga til uzatishligidan bilaveringki, bular qalbim pokiza meni deydigan fohishalar. Qur'oni Karimda shu hodisa bo'lib turibdi. Qur'oni Karimda bu hodisalarni bilmaydi bular. Qur'on o'qishni bilmaydi. Arabcha Qur'onni obaring o'qishni bilmaydi shular. Shularni katta dodalaridan bittasi, o'sha ma'naviy nasabdagi dodalaridan bittasi aytibdi. Imom Buxoriyda kelgan hadis bor. Bir odam kelib, Nabi sallallohu alayhi va sallamni oldilarida ammasi haqida so'raydi. Mulayka degan ammasi bo'ladi. Meni ammam deydi, jahiliyat paytida o'tib ketdi, vafot topib ketdi, o'ldi u odam. Lekin u odamni o'sha ammamni xulqi yaxshi edi, yomon odam emas edi. Faqat bitta odati qizlarni ko'mardi. Qizini ko'mgan edi. Deganlar. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam al-va'idatu val-maw'udatu fin-nar deganlar. Va'ida ham, o'sha qizni ko'madigan ham, ko'muvchi ham, o'sha qiz ko'milgan qiz ham jahannamda deganlar. Mana shu hadisni o'sha qorni orqada joylashgan sharlatanlarning qo'shtirno ichidagi peshvolari savol beryapti. Mana shu hadisga nima deysiz? Qanaqasiga payg'ambar mavudani, ya'ni ko'milgan qizni jahannamda deyapti. To'g'ri emas, noto'g'ri emas, aqliga to'g'ri kelmaydi, Qur'onga to'g'ri kelmaydi deyapti. Nimaga? Va idal mavudatu su'ilat bi ayidan bin qutilat oyat bor. Qachonki mavudadan tiriklayin ko'milgan qizlardan so'ralsa, qaysi gunohi uchun ko'mildi bular? Degan kun kelsa degan oyat bor. Bu yerda mavudani gunohi yo'q deyapti. Bu hadisda mavuda ko'milgan qiz jahannamda deyapti. Hadis bilan oyat to'g'ri kelmayapti. Demak, hadislar hammasi botil demoqchi. Voy to'xta. Qur'oni Karimda boshqa oyatlar haqida ham ozgina gaplashaylik. Xizr alayhi salatu vasallamning hodisalari Qur'onda turibdi. Wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minayn fa khashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra fa aradna ay yubaddilahu khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. G'ulomni o'ldirganligining sababini aytayotganda Xidr alayhi salatu vasallam aytibdilarki, va ammal g'ulamu fa kana abawahu mu'minayn.
G'ulom haqida gapga kelsak, uning ikkita ota-onasi, ya'ni ota-onalari mu'minlar edi. Fakhashina ay yurhiqahuma tughyana wa kufra. Bu bola katta bo'lganda tug'yon va kufr bilan ota-onasini o'ldirishligidan qo'rqdik, deyapti Xizr alayhisalom. Bu u kishiga bildirilgan ilm asosida buni bildiryaptilar. Ta'aradna ay yubaddilahuma khayran minhu zakata wa aqraba ruhma. Uning o'rniga rahmdil va taqvodor yaxshi farzandni biz o'rniga qayd, ya'ni badal qilib berishlikni iroda qildik, deyapti. Alloh taolo buni bildirdi. Bu holatda o'sha bolani o'rniga boshqa bolani berganligini aytibdi. Endi Xizr alayhissalom tarixda hadisi shariflarda Xizr ekanligi kelgan, Qur'oni Karimda solih banda deb kelgan, nomlari kelmagan. U kishining payg'ambarmi, vali zotlardan bo'lganmi, ixtilof bor. Payg'ambar ekanligida ixtilof bo'lgan zotga Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yosh go'dakning kelajakda kofir bo'lib qotil bo'lib ota-onasini o'ldirishligini bildiryaptimi? Jahannamiy bola bo'lishligini bildiryaptimi? Bildirsa bo'lar ekan, Qur'onda dalil bor ekanmi? Bor ekan. Ha, Buxoriyda payg'ambar alayhi salatu vasallamni al-va'idatu val-mau'udatu degandagi ko'milgan qizning jahannamga ketishligi to'g'risidagi narsani bildirishligidan nimaga ajablanadi? Demak, mana shu o'rinlarda biz ilmga murojaat qilishimiz kerak. Arab tilida al-va'idatu alif lam ismi jins o'sha joyda. Va'idadan murod hamma va'idalar emas, o'sha va'idaga ishora bor. Hammasini olgan taqdirimizda ham o'sha ismi jinsni bildirsa, o'sha va'idani mutlaqini bildiradi. Lekin ahd uchun ham alif lam keladi. Ya'ni val-mau'udataga alif lam ahd uchun. Ahd degani o'sha ko'milgan qizni aynan o'zini aytibdilar. Hamma ko'milganlar emas. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga vahiy bo'lgan, o'sha qizning haqiqatda ko'milgan qizning jahannamiy ekanligi to'g'risida Rasulullohga vahiy bo'lgan. Hamma ko'milganlar emas, bittasini bilishlari mumkin u, vahiy bo'lishi mumkin u. Xizr alayhi salatu vasallamga Alloh taolo bildiryapti. Demak, mana shu voqea hodisaga ko'ra Xizr alayhi salatu vasallamni biz ya'ni javobgar demaymiz. U tiriklayin ko'milgan o'sha qizning jahannamiy ekanligiga sababni ham bilmaymiz biz. Nima uchun? Uni Alloh taolo o'zi biladi. Va Alloh taolo xohlagan ishini qilib birovdan mas'ul bo'lmaydigan yagona zotdir. O'sha kuffor ahllarining, kofirlarning farzandlarini ham xohlasa tuproqqa aylantirib olishligi, xohlasa fitrat ahlidan qilib jannatga kiritishligi, xohlasa jahannamga kiritishligi Allohning irodasida qolgan narsa. Biz bilmaymiz uni. Alloh nimani iroda qilsa, o'sha ish adolat bo'ladi. Biz mana shunda iymon keltiramiz. O'sha hadisi sharifda tiriklayin ko'milgan o'sha qizning jahannamiy ekanligi istisnoiy holat deyiladi. Hamma ko'milganlar emas, aynan o'sha qiz jahannamiy ekanligi to'g'risida Rasulullohga xabar kelgan. O'shaning uchun seni onang ham ko'mgan ham ko'milgan ham o'sha jahannamda deganlar. Bu, demak, ta'vili bor, ta'rifi bor gap. Tagiga yetib borishimiz kerak bo'lgan gap. Mana shu joyda bir narsaga yana e'tibor qilishimiz kerak. Munosabat to'g'risida aytib ketay. Vaqtimiz ham cho'zilib qolmasin. Odamlarda o'z sohalarida inson o'zining sohasida mutaxassis bo'lsa, o'z sohasida boshqa odamlarning aralashib aql o'rgatishlariga g'ash keladi. Har bitta sohani ko'ring. Uy qurdirganmisiz, uchastka solganmisiz? Uchastka solgan paytingizda ustalarga aql o'rgating. Ustalarni g'ash keladi. Albatta sizni didingiz, siz aytgan tavsiyani qilib beradi, lekin uning kasbiy hunariga til tekkizishingiz, mundoq qilishing kerak, undoq qilishing kerak deyishingiz o'sha vaziyatlarda uni g'ashini keltiradi. Nimaga siz bilmaysiz uni? Qayoqdandan bir narsani eshitib olgansiz, ustalik ma'nosida unga tavsiya beryapsiz. Ustingizdan bir ma'noda kuladi, ikkinchi ma'noda g'ash keladi. Yaxshisi uni ishini o'ziga qo'yib berish kerak. Insonning tabiatida bilib olgan narsasini
Men mana shu mavzuda bilaman. Shu mavzuni bilganligim uchun bunga kim qarshi chiqsa yoqalashaman degan tabiatan bor ba'zi odamlarda. O'sha tabiat ishga tushib eshitgan narsasiga shar'iy ma'noda, shar'iy mezonlar asosida javob qidirmasdan haqorat qilib yurgan bolalar bor. Asosan yosh bolalar bo'lyapti shu kunlarda. Bu sumalak hadisi to'g'risida men Rustam Karim degan sharlatan, xoin, fosiq provokatorning orqasidan bo'lgan ishlarda juda ko'p musulmon birodarlarimiz soddalari adashib, aldanib, ularning provokatsiyasiga tushyapti va shu o'rinda tarafkash bo'lgan, mutaassib bo'lgan, nima qilib bo'lsa ham fohishani bo'ladimi, fosiqni bo'ladimi, iflos sharlatanni bo'ladimi, ishlatib o'zining fikrlarini olg'a surishlikka urinadigan odamlar yomon kun tug'di shularga. Xosatan bu hizbiy jamoalari. Og'ziga kelgan gapni gapirib yotishibdi. Islom ummatiga qayerdan zarba ursam bo'larkin deb qidirib yurishdi. Hozir shu Rustam Karim degan sharlatan, karikaturachi, kimligi aniq bo'lmagan fosiq orqali musulmonlarga zarba berib o'tirishibdi. Biz musulmonlar zarba yeyib kelib turibmiz shu kungacha. Bizni urmagan, tepmagan, ustimizdan kulmagan ummat millat qolmagan. Endi shu ichimizdagilar kulyapti. O'sha ichimizda kulayotganlar ham o'sha bizni ustimizdan kulib, tepib har ishni qilgan fosiq kofir murtatlarning usullari bilan ichimizga kiritilgan odamlar. Ahli sunna val jamoaning o'ziga xos matnlari bor. Ilmiy mezon asoslari bor. Bir insonga hukm o'qishlikdan oldin yoki bir peshvoga nisbatan baho aytishdan oldin, uning xatolarini isbot qilishdan oldin unga nisbatan ko'riladigan choralar bor. Imom Tahoviyning alohida matnlari bor shunga. Nima uchun bizni ahli sunna val jamoa ulamolarimiz peshvolar, amirlar, ulamolar to'g'risida avom xalqning munosabatlarini intizomga solish uchun matn yozishgan. Nima uchun? Chunki muammo ko'p bo'lgan. Bir insonning ma'sum bo'lishligini talab qilish shiyalikning ishi. Sen ma'sum bo'lishing kerak, xato qilding, bo'ldi abjag'ini chiqaraman deyish shiyalarning ishi bu. Shiyalar ma'sumlikni talab qilib sahobalardan 100 mingga yaqinini kofir deyishgan. Murtad bo'ldi bu deyishgan. Hadis qabul qilishlikda faqat va faqat ahli baytdan qabul qilamiz deb hadislarda juda katta inqirozga yuz tutishgan. Keyin majburlikdan hadis to'qishni boshlashgan. Islom tarixida hadis to'qishlikda Rofiza shiyalardan ko'ra peshvosi yo'q. Eng ko'p hadis to'qishni shular qilgan. Nima sababdan? Sen xato qilishlikka haqqing yo'q. Xato qildingmi murtad bo'lasan degan gap bilan. Noto'g'ri bu gap. Va xato qilganni dindan chiqishlikka nisbat berish xavorijiylarning ishi. Ularni haqorat qilish, hatto jonini, molini halol sanash, o'ldirish, qatl qilishlikka buyurish xavorijlarning ishi. Bu ikkala yo'ldan adashgan ifrot va tafritga tushgan jamoaning o'rtasida vasatiya yo'lda turgan ahli sunna val jamoa bor. Ularning matnida wala naral quruja ala a'immatina va volatu umurina va injaru wala nad'u alayhim. Biz peshvolarimizga, ulamolarimizga, imomlarimizga qarshi qilich ko'tarmaymiz. Ularni o'ldirish kerak, la'nat bo'lsin, kofir bo'ldi, murtad bo'ldi degan isyon qilmaymiz. Agar ular bizga nisbatan javr, zulm qilsalar ham. Meni gapim emas bu, meni matnim emas bu, Imom Tahoviyning matni. Ularga qarshi la'nat duo o'qimaymiz, badduo qilmaymiz ularni. Balki ularning nasihat qilamiz. Nasihat odob bilan, axloq bilan gapimizni dalil asosida, shariat asosida isbotlab qo'ya oladigan vaziyatda kelib nasihat qilamiz.
ularni islohiga duo qilamiz, yordamlashamiz, ko'maklashamiz ularning isloh to'g'risida. Ularning xatolarini poylab o'tirmaymiz. Ularning asoratlaridan ko'z yumamiz imkon qadar. Chunki atrofimizda islom ummatini ustidan haqorat qilib, masxara qilib, ularni halokati uchun ko'z tikib turgan dushman bor. Hatto hajjoji zolimni la'nat aytib haqorat qilayotganlarini eshitgan salaf ulamolarimizdan birlari aytganlarki, bugun Sayfulloh domla ham shuni qo'yibdilar. Hajjojni Alloh hisob kitobini qiladi. Lekin sandan ham so'raydi. Shu gapingni isbotini qilolmasang, hajjojga ham sendan haqqini olib beradi. U zolim bo'lsa zulmiga javob beradi, lekin zolimku nima bo'lsa ham so'kaveramiz deyishga haqqing yo'q seni. Sandan ham so'raydi. Seni ham hisob kitob qiladi. Islom ummatining ahli sunna val jamoa manhaji, mazhabi peshvolarga nisbatan nasihatda bo'ladi. Islohda bo'ladi. Ularning haqqida duo istig'forda bo'ladi. Ularning xatolarini kutib yashamaydi. Xato deyotgan gapirayotgan odamlarning 100% bo'lgan hodisalardan bexabar, bilmaydi bo'lgan hodisa nimaligini bilishmaydi. Faqat xayollariga shu Sumalak hadisi Rasulullohga tegishli emas, bilib oldim, endi kim bilan bo'lsa yoqalashaman degan tushuncha bor ularda. Xo'p, buni aytyapmiz, to'ppa to'g'ri, lekin inson xato qilishi mumkin-ku. Hadis emas, o'sha jumla, ya'ni fasna'u kulla yawmin fayruz kalimasi bu islom ummatining manbalarida yo'q degan jumla emas bu. Bor bu jumla. Bu jumla bor bu. Imom Buxoriyning Tarixul Kabirida turibdi. Bayhaqiyning Sunanul Kubrosida turibdi. Bor bu. Faqat Abdulaziz Mansur domla roviyni adashtirib yubordilar, hadis deyaptilar bu kishi. Biror kishi kelib, misol uchun shu matnni ko'tarib olib kelib, mana kitob, mana desangiz, u kishi qabul qilmaydigan odam emas. Shu joyda yana masxara qilishib, kelsa 02 ga telefon qo'yaradi, qamatadi deyapti. Birinchidan, shiltasi bor odam qo'rqadi qamalishdan. Chunki shiltasi bor, orqasida muammosi borki qamalishdan qo'rqadi. O'shaning uchun bekinib yuzini berkitib olgan aksariyati. O'shaning uchun bu ichidagi fasod, yiring, har xil hasad, adovatni troll profil bilan sotishga harakat qiladi. Nasriddin afandi bo'lib oladi bir qarasangiz, bir qarasangiz Abu palonchi, bir qarasangiz pistonchi muslim bo'lib oladi. Asli tagini olsangiz, ichida hasadi bor, ko'ra olmasligi bor. O'zining qilayotgan faoliyatida erisha olmagan ishlari bor. Atrofidagi odamlarning erishganligidan, yetishganligidan chidamasligi bor. O'sha chidamasligini troll profillar orqali amalga oshiradi. O'sha Abdurahim Shoshi musulmon ekanligi hali isbotlanmagan odamlar. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb jorjam qo'yishi mumkin. Ivan ham yozishi mumkin. O'zbekchani o'rganmasa bo'ldi u. Arab tilidan ozgina o'rgansa bo'ldi. Qilishi mumkinmi? Qilishi mumkin. U yuzini ko'rsatib, Yevropadan qochib kelib, Yevropadan ekstraditsiya bo'lib, bu yerda yurib turib, bu gaplarni gapirib yurgan Rustamni hali bilmaysiz kimligini, nima uchun bu ishlarni qilganligini ham bilmaysiz. Uni profillarida haqoratni enalari turibdi. Undan ko'z yumishadi. Nima emish? Umar Turkistoniy yozyapti. Ha, to'g'ri, buni xulqi anaqa edi-yu, xulqi sal yomonroq edi, lekin birodarimiz deb ja osmonga ko'tarayapti. Sal shoshilma o Umar Turkistoniy. Xijolat bo'lib qolasan ertaga buni asl basharalari ochilsa. Din dushmanlari tomonidan yo'naltirilgan odam ekanligi 80% hozir hech kim bilmaydi buni. Bechora bu Astanov To'lqin degan birodarimiz. U kishiga nisbatan meni hech qanaqa islom musulmon ma'nosida adovatim yo'q.
oilalari katta ekan, farzandlari bor ekan, bu birodarimizni aldadi. Rustam Karim aldadi. O'zi yakka borsa, uni bir tiyinga hech kim olmasligini bilib, atrofdagi musulmonlarni ko'zini shamg'alat qilish uchun islom siymosidagi uzun to'n kiygan, soqol qo'ygan, boshiga do'ppi kiygan birodarni yetalab bordi. U kishi ham soddalik qilib bordi shu ishda. Lekin vaziyat holat. Islomning manfaati uchun qilingan ish emas. Ichkarida bo'lgan hodisani hech kim bilmaydi. Hech kim ularni nima vaziyat bilan bunaqa holatga tushganini bilmaydi. Shuning uchun bilmagan narsangizda men bilaman deb talashib, har bitta musulmonni haqorat qilish uchun bahona sabab topib bermang. Musulmonmisiz? Millat o'laroq millatga, ummatga foydangiz tegish xohlaysizmi? O'z kasbingiz bilan shug'ullaning. Shariat din haqida gapirmoqchi bo'lsangiz, asos bilan gapiring. Bir odamning ko'zi o'yib olingan bo'lsa ham, unga qarab senga zulm qilinibdi deb bo'lmaydi shariatda. U narga odamni ikkala ko'zini o'yib olgan bo'lishi ham mumkin. Bu munosabatda mulohazani bildirib qo'yishim kerak edi men. Ba'zi ishlarim sababli kechikdim, lekin umumiy ma'noda shu. Inson xato qilishi mumkinmi? Ha. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan keyin qiyomatga qadar hech bitta inson men ma'summan deya olmaydi. Kullun yu'khadu qawluhu aw yuraddu. Har bir insonning qavli, so'zi olinishi ham, tashlashi ham mumkin uni. Chunki ma'sumlik da'vosi yo'q hech kimda. Hammada xato bor. Illa Rasulullohning gaplari olinadi. Asosga ko'ra, usulga ko'ra olinadi. Ma'sum zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Qolgan odamlarda xato bo'ladi. Demak, o'sha qolgan odamlarda xato bo'lishligini tan olib, ularni poylab turib, ana xato qilding, sen murtadsan. Ana xato qilding, sen islom ummatidan emassan deyish xavorij va shiyalarning ishi. Birodarlar, ko'zni ochaylik. Yo xavorijga, yo shiyaga aqida uslub ma'nosida aralashib qolmaylik. Va xavorijdan ham shiyadan ham din dushmanlari foydalanganligiga biz tushunib bilib qo'yaylik. Ya'ni ulardan doim din dushmanlari foydalangan. Shiyalardan ham, xavorijlardan ham, boshqa toifalardan ham. Umumiy xulosa shulardan iborat. Bizda asr bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo bu mazlum bo'lsa, mazlum birodarlarimizga o'zi najot bersin. Bu to'lqin akani men bilmasdim, lekin haqoratlar, har xil gaplarni yozardi ekan menda. Men bloklab qo'ygan ekanman. Lekin Rustam Karimni islom ummatining jonkuyarlaridan ekanligiga dalil yo'q hali. Ziddiga dalil chiqishlik ehtimoli ko'p, men taxminim bo'yicha. Men boshida ham aytganman buni, hozir ham aytaman, bundan keyin ham shu gap. Shariatning she harfini bilmaydigan odam tavba qilgan deyapti. Tavbada insonda inkisor bo'ladi. Vazminlik, aytayotgan gapini yana xato qilib qo'ymaymanmikin degan tushuncha bo'ladi. Shuncha gunohni qilganman, alkash bo'lganman, narkoman bo'lganman, tavba qildim deb diniy idoraga borib ulamolarga sakramaydi. Tavba qilgan odam. Tavba qilgan odam bo'ldi, ilm o'rganadi, o'qiydi, nima qilishim kerak? Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Men bilmayman, zikr ahlidan so'rayin deydi. Unga haqliman, bunga haqli. Har bitta ishini video vizif qilib kimgadir atchoq topshiryapti chetga. Nahotki fikriy ma'noda, siyosiy ma'noda tushunchamiz bo'lmasa. Ko'zimizni ochaylik. Bunaqangi jinoiy to'dalarga fursat bermasligimiz kerak. Ummat o'laroq shariat nuqtai nazaridan fursat bermasligimiz kerak. Meni gaplarimni kesib, bugungi kundagi peshvo ulamolarimizdan Abdulaziz Mansur domlamizga nisbatan meni qarshi qo'yishga harakat qilayotgan Abdurahim Shoshiy kabi din dushmanlarining gapiga e'tibor bermanglar. Bu hizbi jamoalarini medbrati bor, Abdulmo'min, Mahmud Abdulmo'min degan. Bu tuzuk quruq shar'iy bilimi yo'q. O'tirib olib 1 soat gapiradi, siyosatdan gapiradi o'zicha, o'zining shaxsiy siyosatidan. Siyosatni gapirsa odamlar qiziqadi. "Oo, siyosatni gapirar ekanlar" deydi. Shar'iy dalilga kelsa yo'q.
Recep Tayyip Erdoğan tarihte körülmegen münafık diyepti. Recep Tayyip Erdoğan'da. Kafir, murtad, münafık diyepti. Delil nime? O şey Irak'ını bombalaganda uzunu cahiden cahi bir gelligin delil kıyepti. Ulamalar etedi ki Müslüman Müslümanını öldürse kafir bu miydi? Müslüman Müslümanı nispeten cinayetke yardan birseyem kafir bu miydi? Halal senemese buldu. Lekin günahkar bo'ladi, günah kebire. Ha, bu usul nimaga bunu kafir deyapti? Çünkü bu usulda bunu şahsi hizbi cemaası uchun açko bor. Uşan uchun siyasi manada Erdoğan'ı paçağın çıkarı var yaptı uz için. Şunda aylanıp mavzu uzgarsa karikatura kılıp İslam ümmetinin, Müslüman ümmetinin içi de tafsir yazgan hatası kemçilikleri bilen bulsa da İslam ümmetinin arası da ahli ilim sıfatta turgan fakat bu mezkup meselelerde halal haram meselesi bu içe ümmetinin fatuaları ki aralaştı turgan zatını karikatura kılıp postuya koyuyordu. Her günde yine Müslümanına karşı kural kotergenini, kafir, murtad, münafıkını dadası diyordu. O'zi shu munofiqni amalini o'zi qilib turibdi. Alloh taolo uni o'zi aslida o'ziga qildiryapti. O'zi aytgan gapiga o'zini tushiryapti. Imom Termiziyda shunaqa hadis bor. Bir kishini nohaq ayblamagin, o'zing qilmasdan o'lmaysan. Shu ishni qilyapti, karikatura chizish. Qayerda oqlanadi? Kim oqlaydi karikatura chizishni? Mahmud Abdulmo'minga ishonayotganlar, ko'zingizni oching, karikatura qilyapti musulmonlarni. Ve karikatura kıyan adamını biraderimiz deyipti. Görmez, kanı kanaka birader bu çıkadı şunun. Bunlarını payt paylap tıradigen, İslam ümmetinin içinden durup, kaçan bu ümmetke zarar bera alar kim ben deyip durgen, şakallar ekerligege delil şu. Hata kılışını kütadı. İnsan hatadan halimez. Hata kıldın, bunlar başlanadı. Bularning tomorqasida meva berish boshlaydi. Achigan, sasigan mevalar chiqishi boshlaydi. Nimaga xatoyingizni kutib o'tiradi bular? Hizb jamoalari ham, sunnat inkorchilari ham, xavorijlar ham, qo'liga qurol olib musulmonlarni o'ldirib yurgan bu qatl jinoyatlarini jihod deb yurgan odamlar ham shu islom ummatini ichkaridan turib xatolarni kutib o'tirishadi. Xato qilsa mana ko'rdinglarmi biz haqmiz deyish uchun. Mana shu narsalarga biz ko'zimizni ochishimiz kerak. Musulmon sifatida islom haqidagi shar'iy asoslarga demak deb xulosa yasashdan oldin ahli ilmlardan so'rash kerak. Shunda inshaalloh biz ham o'zimizni, ham ahli ayollarimiz, oilamiz, mamlakat, butun dunyo musulmonlarini manfaatini ko'zlagan bo'lamiz. Subhanakallohumma va bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته